Bu uyda seni qanday haqqing bo'lsa, meni ham shundoq haqqim bor. Haqqing yo'q. Hatto sendan ko'proq haqqim bor. Siroj, o'zingga kelib ol, bolam, nima deyapsan? Aka, hozir men buni Ey, o'ldirib Rasul, qo'yaman. Hozir kirib, xonangda uxlaysan. Tushundingmi? Ha, Ertaga gaplashamiz sen bilan. Bugun gaplashamiz. Men senga aytyapman. Bo'ldi qil, ertaga gaplashamiz sen bilan. Bu boyliklarda meni ham haqqim bor. Haqqimni berasan. O'sha seni haqqingni ertaga olasan. Tushundingmi, Hech bor uxla. qanaqa haqqi Hozir yo'q. gaplashamiz. Hech qanaqa haqqing yo'q seni. Voy. Nima deyapsan? Nima deyapman? Bolam, yur. O'zingni Oyi. yig'ishtirib ol. Yur. Qoching, ey. Yurgin. Nima qilyapsan? Nima E, deyapsan? qoching, O'chir ovozingni. ey. Yur ichkariga. Qoching! Bo'ldi qil. Nima deyapsan? Yur. Sizni deb men mashinga qo'lg'ab o'tiribman. Voy. Siz Ey, kirini yuvasiz. Hop, o'zingni bosib olgin. Sizni deb men qulda yashadim, bilasizmi? Endi unaqa yashamayman. Meni ham Xo'p, haqqimni bola, berasanlar. menga qara. Ishlagan bo'lsa, haqqini olib ishlayapti, xo'pmi? Ey,